internetda bunaqa gap mashhur bo'ldiki, hozir sizlarga ko'rsatadigan manzaramni jim turib tomosha qilinglar, sizlarga hech kim bunaqa manzarani ko'rsatmaydi deydi-ku. Mana sizlar ham mana bu go'zallikdan bahramand bo'linglar deb ko'rsatyapman. Iliq kommentlarni kutaman sizlardan. Mana kuzni faslini bizga berayotgan, kuz faslini Alloh tomonidan bizga berilayotgan ne'mati. Qisqachagina va chiroyligina rolikcha chiqarmoqchiman. To'liq ochilib bo'ldi nimamiz? Xrizantemalar hali ochilmadi. Mana bunday qilib ko'rsatganda mana shu yo'lakni juda ham chiroyli qilib turibdi bu globus gulimiz. Mana pomidorlar ketdi, uzildi oktyabr oyida va nihoyat va mana shu gullar bizni bahri dilimizni ochib turibdi. Iliq kommentariyalarni kutaman sizlardan. Yanagi roliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling, Allohga omonat bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling.